Aziz obunachilar, mana sizlarga Nexia 3 Ravon laqatoridan ilk Ravon avtomashinamiz Jeki 2 rangda. Motorlari 1.5 объёмда двигатель economizer bor, mana kondisioner bor, ABS bor. Mashinaning motor holatlari, rul gidravlika, saka diskalar o'rnatib qo'yilgan, rezinalar holati 30-40%. Shumka bo'lgan ekan mashina. Aka eshik bu xabar bo'ling. Eshiklar knopka chol kiygizilmagan, nolam tashlangan, tashlanmagan. Karobka avtomat, deflektorlarga mana bunaqa mers nimalar qo'yilgan. Mana mashinaning ichki salonlari. Mana mashinaning to'liq ko'rinishi. Zadni vid kamerasi bor ekan. Kolonkalari mana. Kenvolt kolonkalari bor ekan. Zapaska tushmagan, damkrab, balon kluch, bagaj ham shunga bo'lgan ekan, aka. Kel, necha? 4. Nech pul deyapsiz? 10. Mana mashinani. Mashinaning to'liq ko'rinishi. Mashina shunga bo'lgan ekan. 2019, yurgani 14 ming dedingizmi? Kraska yo'q. Pul nech pul deyapsiz, aka? 10.5. 10.5. Ön atrofa kelishasizmi? Ön atrofa kelishasizmi? Vikupka variant bar teri? Yo'q, bar. Naqdga. Telefon nomeringizni ayting. 91 980 44 50. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar, mana shu Jeki 2 rangdagi Nexia 3 Ravon avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Nexia 3 Ravon laqatoridan Nexia 3 avtomashinamiz Ravon emblemada. Kondisioner bor, economizer bor, ABS bor, metan 3-chi pokoleniya bor. Mana akkumulyatorlari juda ajoyib. Bu yoqki balonlar qo'yilgan, o'zini Euro diskasida. Shumka bo'lmagan. Mana mashinaning ichki salon holatlari, eshiklar knopka chixol kiygizilgan. Chizilmagan, nolam tashlanmagan. Mana mashinaning ichki salon holatlari. Mana uzoqdan ko'rinishi mashinani. Metan shaffof. Shaffof metan gaz balon. Zapaska tushmagan. Damkrat balon qulishlari hammasi joyida. Mana mashinaning to'liq ko'rinishi. Aziz obunachilar. Aka yil nechi buni? 18-yil. 18-yil yurgan nechta? 53 mingta yurgan. 53 mingta yurgan yo'li. Metan gazi. Pulni nechta deyapsiz? 8 ming deyapmiz, sal pul kelishtiramiz. Aha, 8 ming deb sal pul kelishtirasiz. 7.5 kelishtirasizmi? Yo'q aka, 7700 daga beraman. Aha, Vikupka variant barter bormi? Yo'q, faqat naq. Faqat naq. Telefon nomer qilamiz mashina bo'lsa. Ha, barter qilasiz mashinaga. Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Vikupka variant barter so'radim. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 307. 088. 088. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar, mana shu oq rangdagi Nexia 3 Ravon avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Nexia 3 Ravon avtomashina qatoridan ko'rib o'tamiz. Oq rangdagi Nexia 3 Ravon. Economizer bor, kondisioner bor, ABS bor. Mashinaning motor holatlari ajoyib. Mashina mana uzoqdan ko'rinishi, o'zini radnoy rezinalarida, diskalarida shunga bo'lmagan ichki salon holatlari, eshiklar knopka chixol kiygizilmagan, nolam tashlanmagan. Mana mashina zavoddan qanday kelgan bo'lsa, shu holatga turibdi. Mana to'liq ko'rinishi. Sizlar bilan o'z bagaj holatlarini ko'rib o'tamiz. Mashinaning bagaj holatlari. Zapaska tushmagan bagajlar yangi. Mana to'liq ko'rinishi. To'yil 20 yurgan nechta? 6000 da yurgani. Pulni nech pul deyapsiz? 8.5 deb kelishasiz. 8 ga kelishasiz.
Naqdga. Avar o'tasiz-da. Savdosi bor. Kraskasi yo'q. Yo'q, sinishim o'shanda. Vikup variant barter bormi? Naqd, naqd, naqdga. Telefon nomeringiz ayting. Telefon nomeri 91lik. 91lik 418 418-70-91. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar. Mana shu Nexia 3 Ravon avtomashinasini aziz obunachilar mana sizlarga JKX rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Motorlari, kondisioner, economizer, ABS, hammasi bor. 1.5 ABM dvigatelda. Mashinani mana balon holatlari o'zini radnoyi diska Euro. İçki salon holatlar, eşikler knopka, çıxol ki gizilmagan. Nino olum taşlanmagan, bana zobun açıla. Ege sana kuşaylo. Bana zoldan tülük görmüş moşinanı. JKX rengde, kalpaklar tülüktü. Zapas geçişmagan. Bana. Aka o'taymi? Yili 20 yurgan nechta aka? 900 km. Pulni nech pul deyapsizmi? 8.5 kelishasiz. Qancha o'tasiz 8.5 dan? 300 bo'lsa beraman. 8300 bo'lsa berasiz. Viku variant barter bormi? Barter quyidagi ulata yo'qmi? Aha, barter bo'laganingiz obunachilar Daiwa mashinaga. Telefon nomeringiz ayting aka. 91 240 3553. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar. Mana shu JKX rangdagi Nexia 3 avtomashinasini sotib aziz obunachilar, mana sizlarga Nexia 3 qatoridan oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Moshina motor ishlab turibdi, kondisioner bor, economizer bor, ABS bor, metan bor ekan 3-chi pokoleniya. Moshinani motor ishlab turibdi, delkor akkumulyatorlarida. Mana bunaqangi oldagi garishotkalar qilingan, nikelli. Saka diskasi bor ekan, balon holatlari o'rtacha. Muzkani polni bug'ing akajon. O'chining o'rnida. Eshiklar knopka, rul nima ekan aka? Chiqib kelgan din olim yo'q. Mana mashinaning ichki salon holatlari. Yurgani 52 000 tami? Yurgan yo'li 52 000 ta. Demoqdalar. Mana mashinaning to'liq ko'rinishi. Mashinaning orqasi mana bagaj holatlari metan bor. Zapasga tushgan bagaj holatlari o'rtacha. Bek Buxoro aka. Sizdanmi? Reklama qilamiz bu. Ha, o'z buni reklama qilib bo'lar. Aka 17 yurgani 52 000 ta. Puli necha pul deyapsiz? 7.5 deyapsiz, sizlar kelishasiz. Kraskasi bormi? Bitta orqa kril eshikdami krilom? Orqa eshikda kraskasi bor ekan. 7 ga kelishasizmi? 7 000 dollar bo'lsa beramiz deyaptilar. Viku variant barter bormi? Yo'q. Naqdga. Telefon nomeringiz ayting. 90lik. 718. 38-35. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz obunachilar. Mana shu oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasini sotib olishingiz mumkin aziz obunachilar. Aziz obunachilar, mana sizlarga Choco Sweet'dagi Nexia 3 Ravon avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 4-chi pozitsiya avtomat, ha. Mana aziz obunachilar, kondisioner, economizer, ABS. Mana motorlari. Mana mashinani saka diskalari o'zini radno rezinalarida shumga bo'lmagan ichki salonlar eshiklar knopka chixol bor ninolim tashlagan. Assalomu alaykum to'g'ri, yaxshimisiz to'g'ri? Korobka avtomat, mana salon holatlari. Mana mashinani to'liq ko'rinishi. Zadni vid kamerasi bor ekan aziz obunachilar. Mashina benzinda ekan aka. Zapasga tushmagan mana. Bagajlari kak yangiday turibdi.
Mana to'liq ko'rinish mashinani. Aka, mashinaning yil nechchi? 18. 18 nechta yurgan? 15 ta. 15 mingta yurgan yo'la benzinda. Kraskasi bormi yo'qmi? 100% radnoy. Kraskasi polniy radnoy deyaptilar zobnachilar. Puli nechta pul deyapsiz? 8800 dollar. 8 uchlarga kelishasizmi? 8.5 atrofiga kelishamiz deyaptilar zobnachilar. Telefon nomeringizni ayting. 98lik 774 55 51. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu Choko suyidagi Nexia 3 Ravon avtomashinasi avtomat 4-inchi pozitsiya. Shu nomerlarga telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Aka, Vicu variant barter bormi? Yo'q. Naqdga. Mana aziz obunachilar, Vicu variant barteri yo'q ekan.